Qanchaga oldingiz? Qanchaga sotdingiz? 20 million 700 ming. Zo'r bo'pti. Akalar, buni Shved, 20 700 000 so'm. Rahmat sizga. Ojdog'amiz bo'pti. Baraka toping. Xursandmisiz? Bo'pti. Mana. Grozniy. Salom alaykum. Qandaysan? Ey gap. Yashasin O'zbekiston. Mashalloh. Qayerdansiz? Maxachkala. Maxachkala. Молодец. 9 ming berdik diyorum. Hozir narxlarni Mana shu qolgan aka. Qancha? 25 ta, na? Hurmatli obunachilar. Faqat jonli lekin buqalar. Mana, bu bir. Ko'p baxmaydi-yu, baqadiganroq. Mana ikki. 50 million savdo bo'lyapti ikkovi. Berilmayapti. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli akalar, ukalar, do'stlar, chorvadorlar. Biz sizlar uchun Andijon viloyati Xo'jobod tumani, akalar, bozorga yetib kelganmiz. Akalar, boqim buqa narx-navolarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Xizmatimiz sizlar uchun bo'lyapti. Laykni bosib turasizlar. Obuna bo'lganlar o'ng tarafdagi obuna bo'lish tugmasini ziplaysiz. Bizga obuna bo'linglar, akalar. Reklama xizmatini vodiy bo'ylab taklif qilamiz, akalar. Shu nomerimiz chiqadi. Uyingizda buqami, sigirmi, qo'ymi, farqi yo'q. Biz chaqiraverasizlar, inshaalloh xizmatdamiz. Shu ikkovini savdosi bo'ldi. 50 millionga berilmayapti, akalar. Bugun hafta kuniga 18 oktyabr bo'ldi. 2025-yil shanba. Savdo bo'lyapti, bermayapti. Savdo bo'lyapti, bermayapti. Video. Assalomu alaykum. Video qilyapmiz. Qanday video qilmaymiz? O'ta chiroyli. Qayerda? Boraman hozir. Navbatdagi buqa. Boqma. Orqa oldi baland ekan. Aka, assalomu alaykum. Narx qancha, aka, buni? 33 kami bor deyapti. Hurmatli obunachilar, 33 million narx aytilyapti. Orqa oldi baland. Bo'ylari ham 1.40 ga yaqin ekan, aka. Tortmadingiz. Ortdik. 5 kilo. 500 dan baland, ha? Akalar, 500 dan baland mana. Boqaman deganiga nomer bormi? Nechilik? 90lik. 90lik o'ti bilan. 207 207 75 71. 75 71. Akalar, buqa polvon. Telefon qilsa oq oldi baland. Bozorni bersin. Navbatdagi gibrid bilan. Akalar, shved. Jup qancha kirdi, aka, bular? Savdo bo'lmayapti, aka. Bo'lmayapti. Savdo bo'lmayapti. Jup biri gibrid buqa, biri o'zimizni shved buqalardan. Aka, narxi qancha bularni? 33 dan deyapmiz. 33 milliondan kami bor. Ha, kami bor. Bo'ylari 1.40 atrofida. Kilosini tortmagansiz. Yo'q, tortilmadi, aka. Qiziqqaniga nomer bormi? Obunachilarga. 91 91 lik qancha? 170 170 69 69 70. 70. Aloqaga chiqaveramiz, akalar. Mana shu buqalar. Savdolashinglarchi. Qasini oldingiz, aka? Ikkovi Mana sotish. Olani. Ha. Qancha bo'ldi? 22 ga 100 kam. Zo'r bo'lsin. Boqadigan, akalar, 22 ga 100 kam. Asab boqma ekan. Ko'p boqmaydi, bir 3 oy boqib qo'ysa, xudo xolasa qassob chaqirsa bo'laveradi. Yaxshi semiryapti ekan, yoqsiz bo'lib. Hurmatli obunachilar, keyingilar. Keyingilar, akalar. Dehqon. Hali yashab turibdi ekanmiz. So'rayapsizlarmi? Qancha? 28 ga. Yaxshi. 28,5 savdolari bo'lyapti, akalar. Dehqonni qo'l turibdi. Buqa tuyalari ham polvon, bo'ylari ham 1.30 dan baland. Hali yosh deyilyapti. Bo'zay hali. Lekin orqa oldi baland, butun mol ekan. Yaxshi mol. Telefon nomer bermayapti bu aka. Bozor обзор. Telefon nomer berib qo'ying. Aka. Sotib yuboramizmi? Xudo xohlasa mana shu yerda sotib. Lekin bu qiz chiroyli ekan. Sigirni bolasimi? Sigirni bolasi, molni bolasi. E, gap yo'q, zo'r baqibsiz. Yozib bering, jo'nata oling. Men ham o'zim ko'raman ku. Ayting. Aytdim gapni, mahalla. Mahalla ekan, bering. 91lik. 91lik. 601 601 44 49. 44 49. Nasib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana. Orqalari ham haqiqatdan chiroyli. Yog' semiryapti ekan. Orqalari ham keng. Kilolari ham 500 ga yaqin buqa bo'lsa kerak. Bozor nimasi? Xo'p. Akalar, navbatdagi shved shox kuydirilganmi? Shunaqa variantdan shekilli. Shved qancha bo'ldi? Shved. Akam, shved qancha bo'ldi? 27 bo'ldi. Zo'r. Assalomu alaykum. 27 million, akalar. Turishi baraka bo'pti. Bular bir 30 atrofida. Kilolari 400 dan ziyod bo'lmashi ham mumkin. 400 плюс минус 400. Shunaqa ko'rinyapti, yana Alloh biladi. Taxmin. Tortmadinglarmi kilosini? Yo'q, tortmadim. 400 dan bir atrof? Bir atrof. Akalar, yaxshi bo'libdi. Xo'p. Hurmatli obunachilar, buqalar serob. Assalomu alaykum. Ukam, qancha bu buqa? 28 deyapsiz, kam bor aka. 28 million kam bor, tuyalari polvon, kuragi Yo'q, bo'zak, Yo'q. Hali bo'zak. Yo'q. E? Akalar, garantilari bormi bermoqchimanlar? 10 kun javob beradi. 10 kun. Mana, aka, boqma. Hurmatli obunachilar, bo'yi 1.30 dan batroq ekan a? 1.45 chiqdi aka. Yo'q. Tortdi, o'cha. Tortmasmi kilosini? Bo'yi 1.45 chiqqan deyilyapti. Yaxshi, katta buqa ekanda. Qiziqqaniga qanchaga beramiz? 25 ham bermayapmiz hozir savdoga. Ha? Qo'shib berasiz. Nomer bering. 93lik. 93lik 131 131 31 31 88. 88. Aloqaga chiqaramiz. Oppoqqa bering. 21 million 600 ming. 21 million 600 savdo bo'lyapti shu buqaga. Bo'ylari pastroq, lekin yerga yaqin go'shtdor buqa bo'ladi, akalar. Bo'ylari 1.15 atrofida. Kilolari ham kelib qolar 300. Qanchaga savdo bo'lyapti? Assalomu alaykum. 25 ga bermadim. Hozir 24 ming 200 ga qilyapti. Ha. Qana ekan? Bozor обзор. Biz olyapsizmi, chiqyapmizmi? Buqa chiqyapti hozircha. Chiqarsa chiqaramiz. Bashar egasi qo'shib oling, deyapti. Ha, turibdi, turibdi. Siznikimi buqa? Meniki. Akamizdan mana. Hurmatli obunachilar, 25 bilan qancha bermading? 25 ming bermadim, hozir. Kam so'rayapti. Lekin ozroq baqadi ko'p bahmaydi ekan. Olgan odam. Tuyoqlarni qaranglar. Juda polvon bu polvon. 24,5 savdo bular bo'lyapti. Mana bu akalar. Zo'r. Bozorini bersin. Simental qancha kiribdi? Assalomu alaykum. Yo'q, bilmadim ama kimnikiligini. Egasi yo'q. Egasi yo'q shekilli. Simental shoxli variantidan akalar turibdi, egasi ko'rinmayapti. Ola buqay qancha berishyapti, akam? 23 million 200. Akalar, 23 million 200 savdo bo'lyapti shu buqaga. Tuyalari polvon, bo'ylari 1.30 atrofida. Dehqonchilik. Dehqondan so'ragan obunachilarimiz bor. Telefon nomeri bormi? Bozoringiz bersin, aka. Qanchaga bordi? Assalomu alaykum. 22. 22 million savdolari bo'ladi o'zimizni местный buqalardan. Kuragi ham bor shekilli, aka. Kuragi bor. Hurmatli obunachilar, ko'p boqmaysiz. Ozroq boqasiz. Qassob chaqirib topshirasiz. Mana shu buqa. Dehqonchilik sizlarga. Dehqondan so'ragan obunachilarimga telefon nomer bormi? 77lik. 77 lik kodi bilan. 022 022 42 17. Akalar, yema oshma garantiyasi beramiz, aka. Juda go'zal. Telefon qilaverasiz, uyga borib, uyini ko'rib olib kelaverasiz. Nasib. Bozorlar bersin. Akam, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, ikkita shved chiqib qoldi. Yechilyapti, baraka bo'ldimi ekan? Aka, sotib yubordinglarmi? Qancha bo'ldi? 5200. Ikkovi. 5200 dollar, akalar, ikkovi mana shvedlar. 5200 dollar baqima buqalar. Baraka yo'qdi. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Akalar, mana 5200 dollarga. Mashalloh, hisoblab olaverasizlar o'zinglar. Mana. 5200 dollar. Siz oldingizmi, aka? Zo'r. Tonna bo'lsin, aka. 5200 dollar olib tap ketyapti. Akalar, boqma buqalar ko'p. Mana yoqda mana Greenford buqalar shoqli variantlaridan so'raganlarga mana Greenford buqalar mana qator terishib yuboribdi mana. Qator qilib terib yuboribdi. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Sizdami hammasi? Aka, man bartekis qilib chiroyli qilib terib qo'yishdi. Hammasi yemga tayyor. Greenford gibrid Avlikol variantlaridan ekan. Ya gap yo'q. Toza variantlari. Ayolari polvon, orqalari keng. Xudo xohlasa hammaga yetadi ekanda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nechta endi bu yerda? 3, 14 ta. 14 ta, mashalloh. Aka, mana 14 ta buqa. Borib tanlab olaverasizlar, xudo xohlasa. Necha puldan chiqyapti endi narxlari? Aka, biz qo'yib 30 milliondan deyapmiz. 14 tasi bir joyga Ha, kelishib berasizlar. Xudo xohlasa. Akalar, kami bor. Bir ko'ringlarchi, hurmatli obunachilar, mana. Haqiqatdan buqalar orqalari keng, bellari baquvvat. Mana ko'ringlar. Hammasi kurashchi yo'q deyilyapti. Bo'zay, akalar. Borib savdolashib oladigan variant ekan. Mana, akalar. Xo'p, akalar, telefon nomeri olib qo'yamiz. Telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Obunachilarimga telefon nomer berib qo'ying, bir uyga borib savdolashsin. 90 kodi bilan aka. 90 lik kodi bilan. 547 547 35 47. 35 47. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Maqsad sotish uchun telefon nomeri qo'yilyapti. Odamga yo'lida qilib, dastavkasi ichida. Xudo xohlasa, ha? Hamma oydin. Akalar, telefon qilaverasizlar mana. Kelishasizlar. Mana bu shved chiqib qolibdi, shved. Tursunboyga shved sizdanmi? Shved egasimi? Assalomu alaykum, jigarim. Shved chiqib qolibdi-yu. Qasab. Qalay bugun bozorlar? Bozor odamisiz? Qimirlab qoldimi? Yana qimirlab qoldi deyapti. Shved ham sizdanmi? Akalar, mana shved ham mana billa ekan. Akalar, shvedlar ham billa qo'shimchaga telefon qilaverasizlar. Mana egasi o'zi ekan mana. Voy, tat degan shved ekanda, orqa oldi baland. Shvedga narx qo'yib qo'yamizmi? Qo'yamiz, aka, 35 million kami bor deyapmiz. Akalar, shvedlar ham mana shu billa. O'tdi endi, aka. Bir yashardan endi o'tgan deyilyapti. 35 million narx aytilyapti. Telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Buqalar ko'p ekan. Mana shu buqa ham akamizdan ekan. Bozorni bersin. Savdo bo'lyapti. Ikkoviga savdo bo'lyaptimi, akam? Hurmatli obunachilar, ikkoviga savdo bo'lyapti. Boqadigan yosh. Qancha berishyapti, aka? 16, ikkalasiga 36,5. 36,5. Yaxshi. 36,5 million savdo bo'ldi. Berilgani yo'q. Ikkoviga. Akalar, bozorni bersin. Xo'p. Assalomu alaykum. Shved sizdan. Akalar, mana oq oldi, baland, yosh. Qirg'izistonniki. Bilmayman, fermadan chiqdi dedi, oldiga. Mana akalar. Nech bu narx akam bu? 21,5 qilyapti. Bozoriga ham 1,5 million savdo qilyapti, berilmayapti. Qo'shniga berasiz. Nomer bormi? Shunaqa bu qadar ham sizda bor. Serob terib qo'ydik. Akalar, serob uyga borib olib ko'rasiz garantiyasi bilan. 90lik. 94. Ha, 94lik. 130. 130 1700. Akalar, serob aka uyga borib tanlab, yema oshmasi garantiyasini olib, klient bo'lib olib kelaverasizlar. Bozorni bersin. Boqma buqalar. Savdo bo'lyapti shu yerda. Mashingam akam. Buqa yotibdi, lekin savdosi qiziyapti ekan akalar. Buqa yotibdi lekin dam olyapti. Buqa yotibdi deyapman, savdosi qizyapti baribir. Yotgan holatda. Yotgan holatda ham. 5 million kami bor. Oyog'i sinib. Viza. Viza oyog'i sinib. 5,5 millionga sotamiz kim bo'lsa. Yaxshi ekan oyog'i akam. Charchab qolibdi-da. Yuz kam 17 million. Beringlar. 16, 16,5. 100 kam 17 savdo bo'lyapti. Barakam. To'q berasizlikda. Bu ham baraka bo'lib ketdi. Qanchaga oldingiz? Qanchaga sotdingiz? Zo'r o'pti. Akalar, mana. Shved. 20 million 700 ming so'm. Ojdog'imiz olibdi. Baraka toping. Zo'r. 20 million 700. Hurmatli obunachilar, Berdingmi oldinga? Xursandmisiz? Bo'pti. Mana Grozniy. Bering. Salom alaykum. Qandaysan? Gap. Yashasin O'zbekiston. Qayerdansiz? Maxachkala. Maxachkala. Malades. Bering. Bering muqar. Ko'ryapsan, molim ham bitta, o'zim ham bitta. Gap yo'q, kam bo'lmang. Akalar. Sog' bo'lsin. Qayerdan bo'lsa ham. Akam, bu qanchaga kirdi? Assalomu alaykum. Buqani 21 million deyapti, 19 millionga. Kiryapti. Qirg'iziston buqa. Aka, tuyalari mana qo'ng'ir variantidan. Qo'ng'ir buqalar odatda xo'ra bo'ladi, to'g'risi, baqqallar biladi. Uzunligi ham yaxshi. Orqalari mana. Orqalari ham keng. Aka, bozor bergan narxga ustiga yursa beramiz. Ozgina yursa beramiz, 19 ustiga. 20 pastida. 20 pastda. Qiziqqanlarga garantiyasini berib sotaveramizmi? Garantiya bir hafta. Nomer bering. 95 95 lik kodi bilan. 068 068 0485. 0485. Akalar, aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa buqada tuyalari ham yaxshi, qiziqqaniga beradi. Bozoringiz bersin aka.